Sirdaryo viloyatida firibgarlar pul undirishning antiqa usulidan foydalanishdan qirog'i, ular tovarlarni sotib olish orqali savdo terminallaridagi to'lovlarni reversal usulda bekor qilgan holda pullarni plastik kartochkaga qaytarib olishgan. Bir qancha tadbirkorlarni tushirgan firibgarlarning faoliyatiga chek qo'yildi. Navbatdagi lavhada batafsil ma'lumot beramiz. Bir guruh noma'lum shaxslar Guliston shahrida joylashgan yirik savdo majmualari hamda ulgurji savdo shoxobchalariga xaridor sifatida tashrif buyurib, xususiy tadbirkorlardan ko'p miqdordagi tovarlarni xarid qilib, Uzcard plastik kartalardan savdo terminallari orqali to'lovni amalga oshirgach, go'yoki plastik kartasiga qoldiq pullarni tekshirib olish vaji bilan qo'lga kiritilgan savdo terminallardagi to'lovlarni reversal usulda, ya'ni bank to'lov operatsiyasini bekor qilish orqali pullarni plastik kartasiga qaytarib olib tadbirkorlarga moddiy zarar keltirganligi ma'lum bo'ldi. Men Guliston shahar dehqon bozori hududida 3 yildan buyon tadbirkorlik bilan shug'ullanib kelaman. Mijozlarga qulaylik yaratgan holatda naqd va terminal kassa apparatlari bilan savdo qilamiz. So'nggi paytlarda kassamizdan naqd pul va terminal o'rtasidagi kafovat aniqlanib, bunga tushunmagan holda biz ichki ishlar xodimiga murojaat qildik. Telefon olishdi. Ya ondan plastikdan pulni yechib oldik. Keyin terminal berib turishni so'radi. Agar pulim bo'lsa, yana pilosos olaman deb mendan terminal qo'limdan olib plastikdan